Akalarim assalomu alaykum. Salomatmisizlar? Charchab yuribsizlarmi? Bitta akamizdan davolash uchun Strakach Nemitskiy Pyostri Velkan yonlarini oluvdik. Kelganida ozgina ishtahasi yo'q edi aka menimcha. Ishtahasi yo'q edi, aksariyat edi. Shamollash alomatlari bor edi. To'g'ri diagnoz, to'g'ri muolaja, to'g'ri metod. Natijada quyon tuzaldi. Hozirda esa yeb ichib chichib yotdi, banglatyapti hozir. Glavniy rezultat shu. Hozirda bu quyonimiz mana bu mana shu kishim bo'ladilar bizni qahramonimiz. O'zimizni fermadan kelgan bu o'zi aslida. Bu lekin ukoloslarga вообще gir deb tur ekanda. Santa bo'lsa ham martagan. Mar degan. Quyonlarim ukol qilaman desam, o'ndagilamni ko'rsatadi lekin. Молодец samka. Aka nasib bo'lsa o'zidan ko'paysin, zo'r bo'lsin, ko'p bola oling. Janovar. Qadrli akalar, quyonchani jo'natib yuryapmiz. Quyonchani davoladik, lekin doktorning o'zi kasal. Yo'tal tutyapti. Nafsi battar. Kola ichamiz, pepsi ichamiz, morojniy yeymiz. Kechqurun azobini chekamiz. Quyoncha. Qarqasiga joylaymiz. Vesini topmadik. Ya, vesini. Bundan shuni ham. Ves qancha edi? 4,5 kilo edi. Vesi 4,5 kilo edi. Qadrli qo'shniqozlari, hozir rezultatda keyin vesini tortamiz. Lekin qo'yda kasal bo'lganda ves tashlaydi. 4,5 kilodan ham даже minusga qarab ketdi. Yo menga kelayotganda 4,5 kilo edimi? Yo'q, she'rga ikamiz o'lchadik. 4,5 kilo ves kasal bo'lgan holatda. Endi hozir vesini o'lchaymiz. Quyonchamiz hozir bitta vesini ko'rsatamiz. Bismillah. Ko'pmas. Ozginagina rezultat ekan. 200 ham yamonmi aka? 4 kilo 700. Qadrli qo'shniqoz hozir bu mini kamera. 4 kilo 700. Hozir aynan issiq sezon, bugungi havo harorati ham hozirgi ayni vaqtda 30 gradus ko'rsatyapti. Shu holatda quyonlar обычный holat ves tashlaydi. Chunki ishtahadan qoladi. Lekin bu jonivor bosib lekin. Aka davay deyapti. Salomat bo'lasizlar akalarim. Nima deymiz? Quyonchilik avjida bosamiz.